Bu yerda mana akalarimiz kelgan. Buqalar qalay, ma'qul keldimi aka? Ha, xolasa ma'qul keldi. 7 nonasini oldik, quvaga oldik. Bizi kanalda akalarga yo'lida qib chiroyli beryapsizmi, axir xursand bo'lib ketyapti. Hammasiga rahmat, xushobolaga. Xorazm Voxon tomonim odamdan juda akam ko'p gaplashadi. Qashaqam o'p tur savdolarda sho'rgan turadi. Assalomu alaykum, Universal bozor kanalining yashardi obunachilari, YouTube chorvashiqbozlari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Chumbosh Qo'ng'irot mahallasida Sardorbek akamizlarda xonadonlardamiz aka ukalar dolasa. Bu yerda mana akalarimiz kelgan. Chiroylilar mana buqalarimiz sotibdi. Bo'ldi akalarimiz shu sotilgan buqalar haqida va mana bu buqalarimiz haqida sizlarga chiroylilar ma'lumotlar beramiz aka ukalar. Bugungi kunimiz 5-iyun, haftaning chorshanba kuni. İnşallah Murat Başkın buluşun dileğimiz. Ana kinetlerimiz ko. O bakı. Ana kinetlerimiz. Eke, selamun aleyküm. Zümsüz, çerçemeyiz mi? Bu kadar kalay, makul geldi mi eke? Bu kadar kalay, makul geldi. 7 donası mı aldı ki? Kuva geldi. Yok yok. Kuva ne? Bir yolda gelin mi eke siz ki? 7 donası. Ana. Maşı 7 boş ha? Zurlan telli var. Su eke? Gap yo'q. Yaxshi. Yo'lida qilibdim, axir xursandmisiz? Xursandmiz aka. Gap yo'q aka. Mana telefonda kichkina ko'rinishi mumkin, lekin o'zlari katta narsa. Katta narsa. Telefonda katta narsa kichkina narsa katta ko'rinishi mumkin-da. Endi o'shaning uchun haligi bo'ylarni aytamiz, vaznlarni aytamiz. Vaznlar bor. Ko'pchilik ekalamiz quloq solmasdan haligi qimmat aytyapsan edi, lekin quloq solib eshitsa hamma ma'lumot berib o'tiladi akalar mana. Akalarimiz ham 7 bosh qopdi. Xudo xolasa barakasini bersin aka. Tunnali bo'lsin. Xudo xolasa. Yaxshi kunlarga nasib qilsin mana. Gap yo'q. Bitta Angusni ham qo'shib olibsiz aka. Angus o'g'li yotganlarcha baqvotroq bo'lmaydi. Mana mana bular akalar. Yotganlarcha gap. Gap yo'q. O'tkirbek akamiz. Assalomu alaykum. Akajonim, yaxshimisiz? Sizmisiz? Charchamaysizmi? Suvdalar boshlab yuboribsiz aka. Gap yo'q. Gap yo'q. Kecha 100 bosh mollarimiz. Bol chopish 7 xolasi sotgancha sotyapmiz qo'ldan kelgancha. Mollarimiz bor mana. Gap yo'q. Mollarimizdan bor mana. Angus miki mahsulotlarimizdan. Angus. Ha, bu yerda sementlar, grip mollarimiz ham bor. Ana bu yerda sotilgan mollar ham ichida ko'p yuribdi. Ha, kanalingizdan ko'rib qoladi. Men molim nima qilyapti sumkada deb qolmasin. Kraskalab olib qo'yganmi? Kraskalab olib qo'yganmizda buni ichida hozir sotilganlari ham bor ekan akalar. 8 ta mol sotilgan buni ichida. Keling, asadbek. Aniq sotilganlari ham bormi? Mana sotilgan. Yo'q. Barakalar. Bular sotilib aniq nima bo'libdi? Bu yoqda ajratilganlari ham. Ha, sotiladigan. Demoqchiman endi. Asadbek. Mana shu ko'ramizda. Aha. Xudo xolasi 10 bosh. 10 bosh. Ha, bular razmeri bularga narigilarga nisbatan kichikroq. Narxlariga keladigan bo'lsak, ko'rsan 9,5 milliondan 11 milliongacha. 9,5 dan 11 gacha. Aha, 9,5 millionligim ikkita bor ichida. Bu yog'i balandi 11,5 million. Agar bitta joyga olaman deyshidigan aka-ukalar chiqib qolsa, Asilbek. Aha. 10,5 millionga xayriga o'tib beramiz. 10 boshda? Ha, 10 boshda. Gap yo'q. Xo'p, keling. Xo'p. Ma'mollardan ham bir chiqasizmi? Asilbek, chiqishlar bitta videoga olingda. Bo'ldi aka, chiqarib yuboringchi bo'lmasa, mana shu pastdan chiroylilab olib beramiz. Akalar realniy narsa bo'lyapti. Bizni kuzatinglar. Bo'ldi gapi. Mana akalar. Birinchisi, ikkinchisi, mana uchinchisi chiqyapti. Mana. Mollar ancha o'zgaribdi mana. Gap yo'q. Mollar o'zgaribdi lekin akalar. Endi bular boshqa narsa bo'lib qolibdi bular. Mana akalar. Ma'lumimiz yotibapti. Chiqarish qiyin bo'lyapti. Haydavering aka. Dolasida mollar zo'r akalar. Olgan odam baraka topadigan mollar ekan. Dolasa. Ana. Haydavoringlarchi. Ana.
mablag'ni yana akalar. Mana akalarimiz ham uni eng kattalarini tanlab olibdi, xudolasa. Yo'lda aqib chiroylab narx aytibdi, o'zlaring ham eshitdinglar. İştahları zor akalar bularda. İştahasından umuman muammo yo'q, mana akalarim chiqib ketyapti. Akalarimiz doim aloqada. Telefon qilaverasizlar, chiroylab. Musofirdagi akalarimiz ham bemalol telefon qilaversin. Siz kirishot qilib telefon qilaverasizlar akalar. Aytgan moldan, aytgan manzilanga yetib boradi. Inshaalloh. O'sha kecha va'da qilgandik. Ajrat ko'rsatib beramiz deb. Mana o'sha mollar. Bor. Aka buni hammasini ana ko'rasin. Mollarimiz ancha kamayib ketibdi akalar. Cho'g'i kamayib ketibdi-yu buni jon aka. Ko'zon barakasi bor lekin hozir cho'g'i ham yomon emas. Xudo xolasa hozir ham zo'r mollarim juda ko'p ekan. Zo'rlari ko'p lekin. Zo'rlari juda ko'p. Endi o'tganda ana syomkangizdan ko'rib, og'a aka ukalarga ham rahmat, ilohim hammasi baraka topsin. Haliga bundan oldinga men yetta bir 25 tacha qolgan mollarni chiqardim-ku. Siz o'sha universal o'zimizning kanalimizdan yaqin bir 15 tacha odamga berdim mol. O'shalardan, ha. O'zingizning kanalingizdan kelgan aka ukalar. Mana yerdan kelganlardan Farg'onadan bitta akamiz keldi, taksichilik qilar ekan. O'zlaricha kulishib, ko'ni ochiq aka ekan, aka. Nimadan keldi? Quvasoydan keldi sizni o'zingiz kanalingizga. Bizi kanalda akalarga yo'lida aqib chiroyli beryapsizmi? Axir xursand bo'lib ketyapti. Hammasiga rahmat o'sha bolaga. Sizga ham rahmat deb qo'yganlari bor o'sha bolaga. Ha, yashasin. Bir haligi sizni ko'rganingizda rahmat bizdan adushi deb yetkizib qo'yganlari bor kejon. Gap yo'q. Mana akalar to'xtab turing aka mana. Molni tagiga mana bu aplikadan tashlaydi. Abzatilni mehrni beradi akalarimiz. Endi Asilbek mol boqsham o'zicha bo'lmaydi. Buni ham emas. Bu ham nima deydi? Allohning bergan bir mahluqotida. Buni ham nima deydi? E'tibor kerak bo'ladi, mana. E'tibor kerak bo'ladi. Mana qarang Asilbek, mana. Bunoqasi kamdan-kam keladi-da. Qarang, qani. Toza mollar. Hamma yo'qi joy-joyida. Kankir, bor xolos, mana. Allohning endi ham ko'rsatib o'tkazaman. Mana. Mana akamiz kecha aytgandi, partiya-partiya qilib bo'lib qo'yaman deb, mana aytganidek bo'lingan. Aslida mana qoralar bor-ku. Bu qoralar sotilgan bu yerda, ichidagilar. Mana akalar. Ha. Sababi mana kraska qilingan. Kraska qilib mana bo'yib qo'yganmiz mana. Nariga aka. Ikkita odamga sotildi shekilli, qizil ko'k. 6 ta sotilgan mol yuribdi-da, hali. Akamiz Jomboydan edi. Mana o'zimizda, mana edi. Jomashuydan edi. Endi ta akamiz ta meni mana syomkada nima qilyapti deb qolmasin, mana shu akamiz ham. Oga ilon baraka topsin. Ertaga xudo xolasa dastavkalarni qilib chiqazib beramiz. Hozir ozgina pulini kami bor ekan, shuni tanlayapti. Ertaga abetgacha boradi, xudo xolasa. Gap yo'q. Xudolasa. Xo'p, Aslibek narxlariga kelsak endi ko'zam bularda. Endi Aslibek hozirgi holatida mana shu qoramizda ko'zam. Qo'yingki 11,5 milliondan hozirgi holatiga. Hozirgi holatiga. Hozirgi holatiga 11,5 dan 14,5 gacha mol chiqaveradi. Eng patolog 14,5. 14,5 dan tanlab olaver ekanda. Mana akalar. Shoxli sementallarim ham bor mana. Toza mol. Sementall qancha mana shu? Abdenni o'zimi? O'zi. Aslibek agar abdenni o'ziga konkret bo'ladigan bo'lsa bor-ku? 13 million 300 ming so'mga olib borib beraman. 13 million 300 ming. Tekis qilib qo'ysa bo'lmaymi shuni? Endi Aslibek tekisga ham endi menga qarang. Ho'y aka. Bersam beraveraman. Bersangiz beribsizki mana. Qo'l tashlab qo'y. Obunachilarim xursand bo'lsin. Gap yo'q. 13 millionga sement olib qo'yamiz ketdi. Bunaqasini topa olmaysizlar. Qiyin topish. Topaverasizlar, qiynalasizlar akalar. Yana tag'a Aslibek mana, va mollarni ham qarang. Necha shoqi bo'lganini mana korpusini bitta olingda shu mol orqasidan mana. Korpusini ko'ryapsizmi? Korpusini. Ramkada jonivor. Baquvat ekan o'ta. Buqamiz o'ta baquvat narsa ekan. Mollarni bor-ku Aslibek. Greenfordimiz qancha mana, shohli. Mana qaysi Aslibek? Mana shu ko'rsatgan. Hozir aytgan pul. 13 dan ketdi bu ham, ha? Bu ham beraveraman Aslibek. Gap yo'q. Aslibek mana bu qo'llarim bor-ku mana. Yo'q, mana bu o'sha pakaz kuchliroq mollarim bor-da.
Uzunligiga e'tibor berasizlar. 14 million u yoq bu yoqda bitib turadi. Mana mana bu. Mana sizga ko'rsatingda. Mana bu. Mana akalar. Ko'rasizmi, mana qora qizildan-da. 14 million xayri bor. 14 ni o'ziga beraman. Asilbek. 14 ga beraman. Hozir holatini ham ko'ringda, mol men hali 15 yarim yo 16 million baho qo'yotganim yo'q, Asilbek. Gap yo'q aka. Narxlar realni aytaman, arzon. Mana, mana bu qadam ko'ring, Asilbek, mana. Mana, 2 jup. Beraveradi. Ana shuni 20. Jup qancha jupi? 2 mi? 2 mi bo'lsa 2 mi? Aha. Asilbek, agar ikkalasini ham ozgina shohi bor ekan, bir xil. 27 ga boraveradi ikkalasi. Bitta 27 ga ketdi. 27 ga beradi. Yana gaz, boshqa gap yo'q. Kelaveradi. Gazini ochamiz aka. Bizdan oldi hech qachon aslida kecha gaz chemkamizdan aytdim, bizga haligi 6000 ko'paytirib, somo qilib. Qaynar buloqda Asilbek. Kelaveradi. Molda haligi telefon qilib, qanaqa mol bor deb so'rasa bo'ldi. Mol pastyanni bo'ladi. Pastyanni bo'ladi aka. Moldan hijolat bo'lmanglar, sog'lig'i hamma yo'g'i joy-joyida. Sizlar uylanga borib, bir hafta garantiyasi bilan boradi. Mabodo endi ularda kasallik unaq narsalar ham bo'lmaydi-yu. Agar mabodo ham biror nima bo'lsa, barter qilib olib ko'radi aka. Jonda bu ham misol, yemay ichmay qolish ehtimoli bo'lishi mumkin. Ba'zi mollarda, ba'zida endi bu palabni qasam. Misol uchun yeb ichmaysa, yo'lsa bir hafta ichra ma'qul kelmasa, almashtirib beraveramiz. Almashtirib beraveradi. Bu sotilgan. Sotilgan. Kirasgan ko'ryapsizmi? Hali o'zini nima qilib turgan bir. Bunda endi beda Asilbek o'rishi soniga sirenni bir 30 tani ari beri chiqadi hozirgi holatiga. Endi 30 tani bitta joyga olaman deydigan aka-ukalar bo'ladigan bo'lsa Asilbek 13,5 milliondan beraman. Hozirgi holatiga. 13,5 milliondan. Hozirgi holatiga 13,5 milliondan beraman. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Ketaveradi. Bu yerda yuringda angustlarim ham bor. Asilbek, videoni hali ana qo'rmaylik, qismini ko'paytirib olmaylik. Ha, o'zi 11 minut video qilib qo'yibmiz. Hozir bu yerda hali angustlarim bor, hozir bulardan chiqaman. Bularda o akamiz savdo qilyaptiki, ha? Qaydan keldim dedi. Bu akamiz Xorazmdan kelgan. Xorazmdan. Avvalo nasib. Kecha chiqargan videomizni ko'rib, akamiz mana yetib kelibdi, akalar. Xudolasa. Akamizga ma'qul ekan mol, prosta chiroylab. Narxida kelish. Hozir narxin kelishyapti. Inshaalloh hozir kelishtiramiz. Buna kelam abi. Narsa ham o'ta bo'ladigan narsa ekan lekin. Turishini qaranglar buni. Ularni ham chiqaramizmi aka? Asbiy mashinasi o'ziga chiqadi. O'rtani ochamiz, ha? Aha. Keling, o'zim ochaman. Gap yo'q. Hozir turasiz. Mana akalar, o'rani ochib oldik. Eshitgan. Sotilgan mollarni olib qo'ydingiz-a? Sotilganni oldim. Ularni qo'shib berdim. Egalari bilan qo'shib oldim, chiroyli. Ularni akam aytgan bo'lsa kerak, 15 milliondan berildi bitta joyga. 15 milliondan bir joyga. Gap yo'q. Xullas, ukajonim, molni zo'rini, originalini, zoti zo'rini, tozasini olaman degan aka-ukalar pastyanni kelaveradi. Pastyanni bo'ladi. Bo'ladi, uzilmaydi. Ha, ularni turg'izib yuboramizmi endi aka? Bitta va bitta o'tkazamiz. Bo'ldi. Mana, o'ta o'rangcha. Mana birinchisi ketdi mana akalar. Kimsa? Bo'ylarni o'zingiz aytgan aka shuning ichida yuribsiz. Mollar bo'ylari 1.10 dan 1.20 gacha chiqaveradi. 1.10 dan 1.20 gacha chiqaveradi ekan akalar bo'ylari. Mana. Mana mollar yeniga necha ahamiyat berib qo'yasiz? Necha oylikdan necha oylikgacha ekan? Oyliklari aslida bu yerda hozir 6 oylikdan ukajon. Aha. Havola aytilyapti. 6 oylikdan bitta srenni o'sha 10 oylikgacha mol chiqardik. 6 oylikdan 10 oylikgacha. Meni mana bu Mikki Maus qiziqtirdi. Mana shu qancha aka? Asilbek, mana shu molni kecha tushganda ham so'ragansizda. Xolaga odam kechagi syomkani bitta qaytarib ko'rib olaveradi. 13,5 million deb labs qilganman, 13,5 million beraman shu. 13,5 million ketdi. Beraman shu molni. Bo'ldi, gapi. Akalar, tevarakka ham narxni surish, solishtirib olinglar. Narxlar yo'lida. Asilbek, men mana shu Qo'qmen sizga bitta dangal bitta gapni aytaman. O'zbekiston bo'ylab libo joy narxidan solishtirib olaveraman. Menga qarang, xudoga shukr haftasiga mana shu kerak bo'lsa-chi, 500 ta, 600 ta labo mol sotyapmiz. Avvalo xudoga shukrda, buni sal el xalqdan yo'lida sotmasangiz bor-ku, sotolmaysiz bu narsani. Mana shu yerda el xalqdan arzon sotasiz, shuni qo'lingizdan kelib bo'la oladi. Birinchi o'rinda sifat kuchli, narxi arzon, ertaga kelajagi bor narsa keladi bega. To'g'ri. Odamlar behijolat kelaveradi.
Uyalaydigan narsa emas ekanlar. Unaqa narsa bo'lmaydi. Uyalaydigan narsa emas. Toza mol sog'ligi, kattasi hamma joyidan mo'l chiqadi. Ya, kimlarga berildi bilasizmi? Bo'ldim aka. Qancha 14 dan berdingizmi? Yo'q, o'tib berdi 13 yarimdan berdi. Yana 13 yarimdan. Mashakangizdan oddiyroq qo'y, mashakangizdan aka ko'rsating, arzon sotadiganimiz. Kelib turib mana. Akamizga murojaat qilaverasizlar yo'lda qilib chiroyli. Biror hech ortiq pulni olmaymiz. Xorazm Voxon tomonim odamdan juda akam ko'p gaplashadi. Mashakam o'p tur savdolarda sho'rgan turadi. Gap yo'q. Mana bu ukamiz bo'ladi, Omatbek. Omatbek mana. Pastyanov. Omatbek. Beshni ko'tarib qo'yam. Mana. Taka. Omatbek ham o'zimiz ko'lamiz. Mana so'z isboti bilan turibdi ekan. Xudoxolasa o'zimizni kanaldan ko'rib kelgan shaharlarimizga Xorazmdan kelibdi. 13.5 milliondan 8 tasini hozir 7 ta dedimi? 7 ta dedi aka. 7 ta angusni mana shu ichidan saylab oladi ichidan. Bitta bitta o'tkazib qo'yingda mana. Mana screenshot mana bitta. Bitta. Bu ham ketgan ichidan aniq. Bu tanlab olishadi aslida. Aniq ketgan aka bu. Qolib ketmaydi bu. Mana bitta bitta olib ko'ring. Obshi bitta nech bosh edi? 14 ta, 13 ta shunaqa. Yarimi ketibdi-da akalar. Xudolasa. Mana. Asilbek, misolda mana. Men yo'q bu yoqda videolarni ham o'zi obunachilarimiz ko'rishsin-da, misolchi mana. Mana shunaqa amalga bor-ku. 7.5 million baho aytib turgan odamlar ham bor-da. Tushunasizmi? Buni sizlar 17.5 millionga bergan yo'q. Hozir balantini qo'yganda, shu yerda 14.5 qo'yadi. Hozir bu yerda tanlab olishga 13.5 dan bo'ldi. 13.5 milliondan mana, mana olib qo'ying, mana shu tog'alarga berdik. Mana. Dastavkasi qilib beramiz lekin mana. Mana akalar. Qolgan mollardan sekin ko'rib qo'yishyapti-da, to'g'rimi? Nari yoqdagi olingan mollardan sekin kuzatyapti akalarimiz. Hozir dastavkasini qilib beramiz. Bugun xudo xolasa yuklab chiqazib yuboramiz. Gap yo'q. Bu yoqda yana ham yurgizdi-da. 69 million 300 ming so'm tayyorlab turganda o'sha kimdir o'sha akkauntidan pul bizga berib yuboribdi. 5.5 million dollar yuboribdi. Mana akalar. Xudolasa telefon qilaverasizlar. Lekin yana qarang, u ashga tushish kerak. Mashina qarang, jonivorda. Mana. Ana bu. Ana aka. Kechagi holatidan endi men shu o'zimizning obunachilarimizga bitta savol bor-da, Asilbek. Xolos bitta. Siz o'zingiz video qilib turaymi shayga? Ya, mahalla. Mana kecha shu syomkani ko'rgan odamlar kecha mol tushganini ham ko'rganda? Ha, tushib ko'rgan. Bir kunda o'zgartirdimi, o'zgarmabdimi mana shu mollar? Bitta shu kommentariyga yozib qo'ysin-chi mana. Kommentariyga? Kechagi holatni ko'rganda mana shu mol tushganda mana. To'g'ri. Bugunga mana bir kun, bir sutka bo'ldi kelganiga. Endi qaysi darajada o'zgargan? Men nima demoqchiman? Bu bilan mollarni bular kun sayin qo'shiladigan mol. Tushunyapsizmi? Mana bir kunda agar kecha video bilan solishtirsa, qanaqa o'zgargan bo'lsa, xuddi mana shunaqa shu umrdomida davom etadi mana shu mollar. To'g'ri. To'g'ri. Bitta motivatsiya bu odamlarga fikr bu. Haligi ana 7 ta tanlab olibdi akalarimiz. 15 million so'mdan. Ha, u yo'q. Nari yo'q degan. O'shani ichidan tanlab oldimi obshiga? Obshi o'sha paltarashkalar edi. Bitta 100 boshli ichidan endi ichidan tanlab oldi, 7 bosh. 15 million so'mdan. Ha, tanlab oldi. Mana kecha akalar 17 million, 17.5 million shunaqa narx aytdik. Narx tushgan bo'lsa tushganki, kecha xomashyot bo'lardi. Sizlar ham ko'rgansizlar. Narx tushgan bo'lsa tushganki, lekin oshmagan. O'sha mollarga misol uchun mana 16.5 million eng patologda. Lekin ichida o'sha 7 tasini tanlab olishdi, o'sha 15 milliondan 15 milliondan berildi. Gap yo'q. Gap yo'q aka. Men ortiqcha gapdi bu yerda. Yo, xayr bo'lsin. Obunachilarimiz ham. Bu xayrsiz ish bo'lmaydi deyman-ku. Adresi yotib bo'ling, Xorazmda. Mana ikkalamiz degan joyda 8 ta mol olishdi. Yangi degan joydan ekan. Gap yo'q. Rahmat bo'lsinlarga. Bo'ldi aka, videolarimiz. Asilbek, xudo xolasa kelishaveradi, mol ham bo'ladi. Kelaverasizlar akalar, musofirdagi akalarimiz ham qo'ldan kelgancha xizmatlarimizga ham behijolat kelishaveradi. Musofirdagi akalarimiz ham screenshot qilib akamizning nomerlariga Telegramdan tashlab bersalar, chiroyli dastavkalarni qilib beradi. Asosan mana shu ko'rayotgan aka-ukalarga o'zim bitta iltimosim bor. Nima aslida? Like tugmasi bor, u pul olmaydi. Endi siz aytishingiz kerakmi, aytib ketaveray, pul olmaydi-da. Shuni bitta bitta bosib tursa agar nima deydi, kimlargadir shu foydasi tegib qoladi-da, shunaqa zot mol, chorva mol, toza mol, puli yengil mol qidirib yurgan aka-ukalarda kasal yordam qilgan bo'lardi. O'sha yetimni bosib ana qilib qo'ysa, bu yerda deyarli har ikki kun nari berdi, bu yerda yangi yangi mol chiqadi. Kelishaveradi mana shu yerga.
kelishaveradi. Har kunga o'sha tushadigan yangi-yangi mollarni o'zingiz kanalingizda ko'rib boradilar. Ish bitadi hammasi. Xudo xolasa. Akalar hammalarning chorvalariga Alloh baraka bersin. O'sha obuna tugmalarini layklab bosib tursalaring xudo xolasa. Bizga motivatsiya bo'ladi. Mana shunaqangi buqalarni chiroylab sizlarga ko'rsatib qo'ying, nimalar turganini. Ko'rsatib o'tamiz. Mana yemishlarni mana. Somon do'zi akalar. Somon deb mana bir kunda shu holatga keldi. Endi sizlar chiroylab vaziyatlarni o'zgartirib olishlaring mumkin. Bular tonnali bo'ladigan buqalar akalar. Hammalaring chorvalarga Alloh baraka bersin, kam bo'lmanglar akalar. Laklab bosib qo'yinglar.